Tekshiramiz, tekshiramiz. Buni nimaligini bilasizlarmi, akalar? Bu stolba ishlab chiqarish uskunasi. Birdaniga 6 ta uzunligi 11 metrli stolbalarni ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Bir vaqtda o'zida 9 metrli, 10,5 metrli ham ishlab chiqarsa bo'ladi. Katta svarka apparati, svarka apparat bor, o'shani kattasi 11 metrli armaturani qo'yganingizdan keyin tok berilganda pils minus qo'shilib amperni hisobiga armatura cho'q bo'lib qizib ketadi. 11 metrli narsaga 5 sant qo'shilib qolar ekan 3 minutda ichida. O'shanda shunday olinadi, buni ichiga tashlanadi, to'rtta tashlanadi. Sovigandan keyin tarang bo'lib qoladi armatura. Mana bu uskunamiz ham kerak. Bundagi mana to'rtlik simlar prujina holatiga keltirib, buni ham ichiga tiqib yuboriladi va rasvor quyiladi. Orqasidan soatiga 30 kilovat rasxod qiladigan mana shunaqa kotyolimiz bilan parda давление uriladi. Endi 9 soatda umumiy mahsulot tayyor bo'ladi. Qancha foyda olaman deyapsizlarmi? Mahalladagi xotinlarni aytishi bo'yicha bunaqa ish qilganlar 50 kilo bemalol foyda olsa bo'laveradi. Endi sotishingizga, joyingizga qarab narx belgilayverasiz. Pastda raqam qoldiryapmiz, aloqaga chiqasizlar. Поддержка ga tirs tirs.